Aka, bu trikolar narxi nechi pul? 25 mingdan bular. Bular 25 ming so'm. Pachkada 3 ta 54 dan 58 gacha. Telefon nomerini ayting aka. 90lik aka. 90lik 851 851 60 22. 60 22. Доставка bor ekan. Velvetlar nechi pul aka? Nachos 45 ming. Nechidan nechigacha bu? 52 dan 56 gacha. Ha, tepa pastlar 125 ming so'm ekan. Velvet 52 dan 56 gacha. Uch xil цвет i bor ekan buni. Telefon nomerida aytib yuboring hozir. 93lik 087 24 77. Доставка bor. Mana bolish наличка lar 8 ming so'm ikkita jupi. 4 ming so'mdan. Mana. Aka, bu momiqlar nechi pul aka? 75 ming bir kishilik, ikki kishiligi 120 ming so'm. Qovurmalar nechi pul aka? Bir kishilik 45 ming, ikki.